بسم الله الرحمن الرحيم. النافذة مفتوحة، دیرزه آچقدر. من آخرده تای مربوطه بولگن چون دیرزه نه بونه هم آخرنه تای مربوطه دیدیک. بو درسلرنه پخته قلب آلمز چونکی حرکتسیز کلگن حالتلرده بلایلیک قنده اوکشنه باشله بریادکن سوزمزنه آخر او بولده کین ایسه تنوین بلن بولده. Agar fi ala iladagi shunday harflar kelsa, undan keyin kelayotgan so'zlar i bo'ladi. Shuning uchun har bir darsni diqqat bilan qanday harakat kelyapti? M da ami, f da sukunmi, t da umi? An-nafizatu da ne go'tamizami, alqib o'qiyamizami, oxirini i qo'yamizami, u qo'yamizami? Buni toy marbuta kepti, bunga ham toy marbuta qo'shishimiz kerak. Hammasini yaxshilab o'ylab, tafakkur qilib puxta qilib borsak inshaalloh ancha oson bo'ladi, yengil bo'ladi. Albabu maftuhun, eshik ochiqdir. Mana albabu muzakkar, shuning uchun buni ham muzakkar keltirdilar. Bu yerda mana annafizatu muannas, maftuhatun muannas keltirdilar. Bizga bu avvalgi darsdan ma'lum, bir ismni oxirini oxiriga toy marbuta qo'ysak u muannasga aylanadi. Bo'ldi, bu muammo emas. Deraza mana muannas, demak buni muannasga aylantirib beramiz. Maftuhatun ochiq, faqat bu muannasga. Maftuhun bu ham ochiq, bu muzakkarga. Al kursiyu maksurun, sen usini cho'zamiz. Al kursiyu maksurun, kursi singandir. Ad darrajatu, velosiped maksuratun qilamiz, oxiriga toy marbuta qo'shib qo'yamiz. Ad-darrajatu maksuratun qildik, to'g'rimi? Velosiped siniqdir, oxiriga toy marbutani qo'shdik. Al-labanu lazizun, lazizni isini cho'zamiz. Lazizun va bu ikkita z, chuchuk z, ya'ni tilning uchini ikkita tishni orasidan chiqaramiz. Bu uchinchi raqam, ikkinchi, birinchi, to'rtinchi raqam. Al-labanu lag o'tib ketamiz. Al-labanu sut degani, lazizun shirindir. Al-qahvatu qahva lazizatun qilib oxiriga mana bunday toy marbutani qo'shib qo'yamiz va tanvin bilan aytamiz. Nega? Aliflom kirmagani uchun. Qahva shirindir. Al-qamisu wasikhun, ko'ylak kirdir. Al-qamis muzakkar, bu ham muzakkar bo'ladi. Al-mil'aqatu qoshiq muannas, wasikhatun qilib buni ham muannas keltiramiz. Kirdir bo'ladi. Ad-dukkanu mughlaqun, do'kon yopiqdir. Al-maktabatu mughlaqatun, kutubxona yopiqdir. Bilib qoldik-a? Al-ma'u baridun, suv sovuqdir. As-sallajatu, mana muzlatgich, baridatun, sovuqdir. Bo'ladi. Xo'p, al-qamaru ba'idun, oy uzoqdir. Ash-shamsu ba'idatun, ba'idatun qilamiz, chunki xo'p, ash-shamsu bu garchi unda muannaslik alomati bo'lmasa ham, lekin bu muannas ismga kiradi, eslab qolamiz. Ash-shamsu muannas. Ash-shamsu ba'idatun, uzoqdir bo'ladi. Bugungi darsimiz shundan iborat. Keyin bu darsni davom ettirar ekanmiz.